Tomorqa daromad manbayi. Uning hadisini olganlar nafaqat oilasi, balki o'zi yashab turgan hudud farovonligiga munosib hissa qo'shyapti. Surxondaryo viloyatida ham shaxsiy tomorqalar, bog'lar va tokzorlardagi qatorlar oralarida sovuqqa chidamli 90 bosti ekinlardan yuqori hosil olish kutilmoqda. Ma'lumki, Surxondaryoning iqlimi barcha turdagi meva sabzavotlardan erta hosil olish imkonini beradi. Bu esa albatta mirishkorlardan bog' tok oralari va bo'sh yerlardan oqilona foydalanishni talab etadi. Viloyatda joriy yilda aholi tomorqalarida jami 43441 gektar 90 bosti usulida ekinlar ekish rejalashtirilgan bo'lsa, shu kungacha qariyb 38 ming gektar maydonda ertaki sabzavotlar ekib bo'lindi. Prezidentimizning yaqinda Surxondaryo viloyatiga qilgan tashriflari chog'ida 90 bosti ekinlarni ekish, bog' tok qator oralarda qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish bo'yicha Surxondaryo tajribasini joriy qilish bo'yicha topshiriq bergan edilar. Bugungi kungacha bog' tok qator oralariga 34 ming gektardan ortiq qishloq xo'jalik mahsulotlari ekildi. Bundan tashqari mavjud tomorqalarda 37 ming gektardan ortiqroq 90 bosti ekinlari ekishga erishildi. Dino tumanida ham mirishkorlar ushbu yo'nalishdagi ishlarni samarali tashkil etishgan. Hududda joriy mavsumda aholi tomorqalarida 4341 gektar 90 bosti usulida ekinlar ekish rejalashtirilgan. Yoz bo'yi yetishtirilgan mahsulotlarni o'z vaqtida yig'ishtirib olib, ekinlardan bo'shagan maydonlarga sarimsoq, piyoz, ismaloq, turp, karam, piyoz va ko'katlar ekib parvarishlanmoqda. 90 bosti usulida ekin ekish erta ko'klamda arzon va mo'l sabzavotlarni yetishtirish imkonini yaratish barobarida oziq-ovqat mahsulotlari bilan ichki bozor ehtiyojini qoplaydi, eksport imkoniyatlarini kengaytiradi. Dino Baraka bog' fermer xo'jaligining 5 gektar maydoni mavjud bo'lib, 3 gektar maydonida mevali daraxtlarni parvarishlashmoqda. Sohibkorlar hosildan bo'shagan maydonlarga piyoz, sarimsoq, piyoz kabi ziroatlar urug'ini ekib, bir tekis undirib oldi. Bog'imiz ichiga hozir 90 bosti ekinlardan ekkanmiz. Koreya Respublikasidan piyoz urug'ini olib kelib ekkanmiz mana shu yerga. Erta pishar piyoz bo'lib, piyozimiz aprel oyida pishadi. Albatta, vohada qishloq xo'jaligini yanada rivojlantirish maqsadida olib borilayotgan ishlar aholini asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash va narx-navo barqarorligini saqlashda o'zining samarasini beradi.